Otoplastika amaliyoti nechta bosqichdan iborat? Birinchi bo'lib obработка bosqichi. Quloqlarimizni yaxshilab obработка qilib, steril sharoitda o'rab olamiz va operatsiya jarayonini boshlaymiz. Ikkinchi bosqich chizish bosqichi. Endi simmetrichni qilib chizib, quloqlarga mos chizmalarni o'tkazib olamiz. Operatsiyamizning keyingi bosqichi anesteziya bosqichi, ya'ni operatsion sohani, orsa to'qimalar olinadigan sohani og'riqlantirib olamiz. Navbatdagi bosqichimiz o'sha jarrohlik amaliyoti o'tash bosqichi. Bunda o'sha quloqlarimizga shakl berib, chiroyli formaga keltirib, simmetrichni qilamiz. Va operatsiyamiz yakuniy bosqichi bu tikish, ya'ni kosmetologik chok qo'yib berish bosqichi. Quloqni orqasidan akkuratni qilib, sezilmas holatda choklarimizni qo'yib beramiz, o'zi hech kim topolmaydi u izlarni. Va natijalarni albatta videoning oxirida ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar, hammaga rahmat.